gilamlarga tekkan najosat qanday qilib poklaniladi? Odatda najosat kiyimga o'xshash narsa bo'lsa, uni poklash oson. Olib borib yuvib, siqish kerak bo'lsa siqib, osib qo'yilaveradi. Ammo gilamga o'xshash narsaga najosat teksa, uni yuvish oson emas. Gohida gilamning ustida boshqa narsalar bo'ladi. Gilamni joyidan qo'zg'atish qiyin bo'ladi. Qanday qilib poklaniladi? Xo'p, ulamolar aytishadiki, gilamga o'xshash narsalarga najosat tegadigan bo'lsa, masalan, yosh bola gilamga siyib qo'ydi deylik, baul qilib qo'ydi. Nima qilinadi? Birinchi bo'lib, agar endi baul qilgan bo'lsa, hali qurg'ab qolmagan bo'lsa, nima qilinadi? Bir mashalkaga o'xshagan narsa olib kelinadi yoki bir latta, suvni o'ziga shimadigan bir latta olib kelinadi-da, najosatni shimdirib, kamaytirib olamiz. Najosatni shimdirib kamaytiramizda, keyin u mashalkani yoki lattani yaxshilab yuvib, tozalab, qaytadan siqiladi-da, ana undan keyin shu najosat tushgan yerga nima qilinadi? Suv quyib, yana mashalka yoki toza latta bilan shimdirib olinadi. Undagi suv iloji boricha chiqarib olinadi, shimdirib. Keyin ikkinchi marta yana suv quyib turib, yana shimdirib olamiz. Uchinchi marta suv quyib turib, yana shimdirib olamiz. Ya'ni najosat ketdi degan gumon hosil bo'lguncha shimdirib olinadi. Shu bilan o'sha gilam yoki ko'rpacha poklangan hisoblanadi. Shayx Usaymin rahimahulloh katta to'shaklarga najosat tegsa qanday poklaniladi degan savolga shunday javob beradiki, sifatu ghuslil furushil kabira minan najasa an yuzila aynan najasati awwalan. Katta to'shaklardan najosatni yuvib tashlashning sifati shundayki, birinchi bo'lib an yuzila aynan najasati awwalan. Najosatning hajmi bo'lsa, hajmi ketkazilish kerak. Idza kanat zata jirmin, agar hajmi bor bo'lgan najosat bo'lsa, masalan axlat tushib qolsa, o'sha axlat olib tashlanadi. Fa in kanat jamidatan akhadaha, shu quyuq yoki hajmi bor bo'lgan najosat bo'lsa olib tashlanadi. Va in kanat sa'ilatan kal bawli nashafahu bi isfinjin hatta yantazi'ahu. Agar najosat suyuq najosat bo'ladigan bo'lsa, bavlga o'xshash, uni machalkaga o'xshash narsa bilan shimdirib oladi. Thumma ba'da zalika yasubbu al-ma'a alayhi hatta yadhunna annahu zala atharuhu. Ana undan keyin o'sha najosat tekkan yerga suv quyadi. Najosatning asari ketdi degan gumon hosil bo'lguncha suv quyadi. Bu gilamga o'xshash narsalarda zalika yahsulu fi mithli al-bawli bi marratayn aw thalath. Bavlga o'xshash najosatlarni 2-3 marta shu tarzda yuvish bilan najosat ketdi degan gumon hosil bo'ladi g'oliban deyapti. Amma al-asru fa innahu laysa biwajib. Siqish shart emas. Siqish shart emas. Biz o'tgan darslarimizda aytdik, hatto siqish imkoni bo'lgan kiyimga o'xshash narsalarni ham najosatdan poklayotgan paytda siqish kerakmidi, yo'qmidi, ulamolar ixtilof qilgan dedik. Ba'zilar siqish kerak deyishgan, ba'zilar siqish shart emas, yuvilsa bo'ldi degan. Kuchliroq shu yuvilsa bo'ldi degandik. Demak, gilamlarni ham siqish shart emas, xosatan imkoni ham yo'q, qiyin. Shuning uchun shu ulamolar aytgandek suv quyib turib nima qilib olinadi? Biron bir mashalka yoki toza latta bilan shimdirib olinadi, shu bilan poklangan bo'ladi. Shayx Usaymin rahimahulloh so'zida davom etib aytadiki, "Va ammal asru fa innahu laysa biwajib." Siqish shart emas, vojib emas. Illa idza kana yatawaqqaf alayhi zawalu an-najasa, mithli an takuna an-najasa qad dakhalat fi dakhil hadha al-maqsul. Faqatgina bitta o'rinda siqish shart bo'lib qoladi. Qachon? Agar najosat o'sha gilamning oralariga kirib qolgan bo'lsa, suv quyishni o'zi bilan ketmashi mumkin. Xosatan hajm bor bo'lgan najosat ichiga kirib turib qolgan bo'lishi mumkin. Unda endi albatta siqib chiqarish kerak yoki boshqa yo'l bilan nima qilish kerak bo'ladi? Tozalash kerak bo'ladi. Demak, Shayx Usaymin aytadiki, "Mislan an takuna an-najasa qad dakhalat fi dakhil hadha al-maqsul." Shu yuvilayotgan narsani ichlariga najosat kirib ketgan bo'lsa, "Va la yumkinu an yunazzafa dakhiluhu illa bil-'asri fa innahu la budda an yu'sar." Endi uni siqib chiqarmasangiz najosat ketmaydigan bo'lsa, unda siqish kerak bo'lib qoladi, deyapti. Shu yerda ulamolar eslatib o'tishadiki, shu gilamga baul qilib qo'ygan yosh bolani yoshiga ham qaraladi. Agar hali sutdan chiqmagan, asosiy ovqatlanishi onasini ko'kragidan emib ovqatlanadigan yosh bola bo'ladigan bo'lsa, o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, buni bauli faqatgina o'sha baul tekkan joyga suv sachratib qo'yish bilan poklangan bo'ladi. Unga suv quyib, qurg'atib olish ham shart emas. O'sha joyga najosatni qamrab oladigan darajada suv sachratib qo'yish bilan poklangan hisoblanadi.
Ammo qiz bolani bovli bo'ladigan bo'lsa, yoshi qancha bo'lishidan qat'iy nazar, sutdan chiqqanmi, chiqmaganmi yoki sutdan chiqqan o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, yoki boshqa najosatlarni yuqorida aytgan tarzda nima qilinadi, poklanish kerak bo'ladi.